Kirib kelgan Ramazon oila muborak bo'lsa muslimalarim. Ramazonda zo'r retseptli joylashimi xolisiyla videoga bitta like. Tavaga o'simlik yog'i quyib piyoz, ketidan tovuq go'shti, tabga ko'ra tuz, murch sepib chiroyli qilib qovuramiz. Ustidan mayda to'g'ralgan champinyonni solib suv tortilguncha qovuramiz. Julienning mazasi unga qo'shilgan slivkaga bog'liq. Yugurib Sirning lavka do'koniga bordim. Sirning lavka do'koniga ortiqcha izohga hojat yo'q, hammasi svejiy. Hechqancha Minskaya marka slivkasini ishlatib ko'rganmisizlar? Ta'mi juda ham zo'r. Siroplari shakarsiz, hattoki dieta patesiylar ham bo'ladi. 20% esa sous uchun, 33% esa krem uchun juda ham zo'r bo'ladi. Slivkani oldim-u, yetilib tayyor bo'lib pishgan massam ustiga quyib oldim. Julien massasi tayyor. 500 grammlik tayyor xamirni olib 8 bo'lakka bo'lasiz. Yoyasiz va o'rtasidan 2 ga bo'lasiz. Shunda 500 grammlik xamirdan 16 dona Julien somsa chiqadi. Julien uchun maxsus qoliplar bo'lmasa, folgadan yasab olsanglar ham bo'ladi. Tuxum sarig'ini surib, ustiga kunjutni sepib pishirish uchun pechga yuboramiz. Tayyor savatchalarimizga Julien qiymasidan solamiz va ustiga eriydigan sirni joylab pechga yuboramiz. Xohishga ko'ra bezak beramiz. Mazali somsa tayyor. Retsep yoqqan bo'lsa, nodirangizni duo qilishni unutmang.